Assalomu alaykum, she'riyat shinavandalari. Bugun ijtimoiy tarmoqda ustozimiz Mirzo Kenjabekni sahifalarida ajoyib bir g'azalga ko'zim tushdi, g'azalga ishqim tushdi. Boborahim Mashrab qalamiga mansub g'azalni baholi qudrat sizlarga ham yetkazmoqchiman. Garchi bir aruz yo'nalishida chiroyli o'qiy olmasamda, talaffuz qila olmasamda, lekin baribir ko'nglim siz aziz qadrdon muxlislarga shuni ulashni istadi. Kamchiliklarga oldindan uzr so'rayman. Alvido ey mohi rahmat, shahri g'ufron, alvido. Aylading azmi safar, bo'ldik parishon, alvido. Afv qil nuqsonimiz, ey yaxshi mehmon, alvido. Boisi samu salotu xatmi Qur'on, alvido. Alvido ey rahmati haq, mohi tabon, alvido. Bir necha kun xoni ehsoningga hojatmand edik, ham salotu xatmi Qur'oning bilan xursand edik. Band edi iblislar mehringla shakkarxand edik. San ato manidakim, bizlar sanga farzand edik. Tifl yanglig' aylading bizlarni giryon, alvido. Hurmatingdin kechavu kunduz duo erdi qabul. Hamda Alloh bizga bo'lding xosi merosi rasul. Kelganingga shod etib, ketgoningga qilding malul. Gar ato azmi safar qilsa qolur yig'lab o'g'il. Tez kel bizlarni qilgin shodi xandon, alvido. Shomdan ilgori amr aylar malaklarga g'afur. Bir qarang bandamga taom oldida obi tahur. Biyim etib mandin yemay kim intizori shom erur. Ham taomu obun ustiga to'kinglar pok nur. Afv qildim qancha qilgan ersa isyon, alvido. Bir ajab mahsan hamma mahlar aro qurbing azim. Kimsani e'zoz qilsa hashrda bexavfu biyim. Hurmatingdin jannat ichra bo'ldi hurlar ko'hlikim. Sohibi iftor erur mahsharda ozodi jahim. Qaysi moh san kabi sohib xayri ehson, alvido. Hurmatingdin g'arqi nur erdi bu jismi jonimiz. Ravshan erdi xatmi Qur'oning bilan iymonimiz. Xasta erdik sandin erdi necha kun darmonimiz. Alvido ey rahmati haq, ko'p erur nuqsonimiz. Jurmi isyonimni qil haq so'rsa pinhon, alvido. Lag'v qilib erdim ketib, qilsang mani oshufta hol. Garchi badman yaxshi arz et so'rsa gar vojib taol. Umrga yo'q e'timodim to kelguncha yangi sol. Xizmating erdi manga ayni rizoyi zuljalol. Ey mahfi farhundayi nuri shabiston, alvido. Kimsaning boringda behad erdi ehsonu savob. Endi xush ket to kelguncha bo'ldi ahvolim xarob. Kimsani e'zoz etar jannat egasi behisob. Xatm qildim arzimi vallohu a'lam bis-savob. Mashrabingdin rozi bo'l ey yaxshi mehmon, alvido. Ofarin, tasanno, sallamno.